Assalomu alaykum. Sultonmurod, qanday ishlar? Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Xo'p, mana nihoyat mana Sulton akademiyasiga keldik. Hurmatli zargarlar, O'zbekistonda zargarlik sohasi rivojlanayotganiga ham ancha ko'p vaqt bo'ldi. Endi 7-8 yil unaqa ko'p emas-u, biz uchun juda yaxshi bir vaqt o'tdi. Zargarlik ham rivojlandi. Undan tashqari Sultonmurodga o'xshagan jonkuyar, fidoyi insonlar shu zargarlik markazlarini, o'quv kurslarini ochib turib, nima deydi, misqollab o'zini o'quvchilarini yeritishni boshlashdi. Va xudoga shukr, hozir mana zargarlik korxonalari bizdan so'rab keladi. Bizga mutaxassislar kerak degan masalada biz qiynalamiz ularga javob berishga. Va xudo xolasa mana shunaqa Sultonmurodga o'xshagan o'qituvchilar va mana shunaqa markazlar ko'payadigan bo'lsa, bizda xudo xolasa zargarlarni mutaxassisligi rivojlanib boradi va bu kerak bizga. Sultonmurod, yaxshimisiz? Xudoga shukr. Xo'sh. Keldik. Bugun siz bilan bir suhbat o'tkazamiz. Bu suhbat albatta umid qilamanki, hamma zargarlarga, zargarlik korxonalariga va endi hayotga qadam o'qishni bitirib hayotga qadam qo'ygan yosh yigitlarimizga ham foydali bo'ladi. Chunki o zargarlik sohasini ham bir qattiq ushlab olsa, bu ham ham daromadli, ham barakali, ham xayrli ishlarga olib keladi. Nodir akam bilan biz 2016-yildan beri tanishganmiz. Birinchi zargarlik korxonasi, zargarlik O'zbekiston zargarlik sanoat ochilish arafasida bo'lgan edi. Unda biz men 17 yoshimda Nodir akam moldalariga borib ko'rishganman. O'shanda birinchi endigina zargarlik shu o'quv markazi tashkil etgan edik. Bu Milliy hunarmandchilik kolleji binosida edi. O'shanda Nodir akam men ustozimiz deb bilamiz. U paytdan beri bizga maslahat berib, shu yo'nalishni ko'rsatib, o'rgatib keladilar. Shu paytda endi qonimiz qaynoq, shu shijoat bilan hamma ishni qilamiz deb yurgan paytimiz, hali biznesda tadbirkorlikni yoki markazlarni balandpastini ko'rmasdan turib, hamma shijoat bilan harakat qilgan paytimizda aytgan edi. O'shanda hamma maslahatlarni, to'g'ri yo'nalishlarni ko'rsatib, takliflarni berganlar. O'shandan beri mana ko'rib kelamiz, xudo xolasa, O'zbekiston zargarlik sanoatini rivojlanishda bu zargarlik korxonalarini har bitta kamchiliklarini o'rganib, bartaraf etishda eng katta xizmat qilgan ustozlarimizdan Nodir akamlar bo'lishadi. Biz bundan hozir xursandmiz. Yana ham davomiy bo'lish uchun mana nima xizmat deb biz ham xudo xolasa harakat qilib kelyapmiz. Harakat topinglar. Bitta narsa bor, menga sizdagi shu potensial shu markazda o'zi nimaga kerak? O'sha aytganimdek bir o'zimizga bizga a'zo bo'lgan korxonalar bilan bir uchrashuv qilib turib, ularga o'sha kadrlarni tayyorlab berish bo'yicha mana shu yo'l bo'yicha ishlashimiz kerak bo'ladi. Hurmatli zargarlik korxonalari, albatta mana Sultonmurodga, Sulton akademiyasiga murojaat qilinglar. Telefonlari hammasi bor, yozib qo'yamiz. Murojaat qilib o'zingizlarni zargarliklarni hech bo'lmasa yarim yilda bir marta bir haftaga kelib o'qib ketish kerak edi. To'g'rimi? Sizlar baribir yangi tendensiyalarni, yangi qanday sekretlar bo'ladi-ku, to'g'rimi zargarlikda? Shunaqa, mana hozirda yangi texnologiya sun'iy intellekt orqali 3D dizayn fayl tayyorlashni dasturga kiritganmiz, o'qityapmiz. Mana bunda zargar dizaynerlarimiz bir hafta orqali chizib bitiradigan dizaynni, misol $1000 baholashsa, sun'iy intellekt orqali 1 minutda shu dizaynni chiqarib olamiz. Va bunda o'sha zargar dizaynerlarimiz ham bemalol shu ish orqali foydalanishsa bo'ladi. Ya'ni bu sohada qancha ko'p o'qisa shuncha yaxshi. Maslahatingiz har yarim yilda hech bo'lmasa bittadan zargarlarni sizga bilimini oshirishga, sal bilim almashishga kelib ketgani ma'qulroq, to'g'rimi? Shunaqa kurslar ham bormi? Bor. Malaka oshirish kurslarida, to'g'rimi? Malaka oshirish kurslari bor. Juda yaxshi. O'zi shu paketlaringizni bersangiz, men bir zargarlarga daxl qilaman. Sultonmurod, men bilaman, shu yaqinda ko'p vaqtdan o'tgani yo'q. Hayotingizda butun umringizga saqlanib qoladigan bir voqea, hodisa ro'y berdi. O'sha bilan bir bo'lishni istasizmi? Qanaqa unga erishdingiz? O'zi shu voqea, hodisa o'zingizdagi ichki kechinmalaringiz nima bo'ldi? Hayajonli daqiqalar bo'ldi. Bunda ancha ruhiy tayyorgarlik ham ko'rish kerak. Nima bo'ldi o'zi? Shu yurtboshimiz bilan, prezidentimiz bilan uchrashuv belgilashdi. Bunda siz sovg'a yasaysiz, topshirasiz degan vazifani yuklashdi. Shu bemalol xudo xolasa taklifini berishdi. Bunda
nima yasa olamiz, nima buyuk, nima sovg'a qila olamiz yoshlarimiz nomizlarni deyishganda shu zargarlik, hunarmandchilik orqali tashkil etilgan Sultonmurod taklif berishsa yasab topshiraylik degan taklif berishdi. Bunda shu paytdan boshladi qiyin kunlar. Uxlamasdan turish nima qilsa bo'ladi. Ham prezident bob bo'lish kerak. Endi shunga yarasha chiroyli narsa, aqlli narsa, ham qadrli narsa bo'lish kerak-da. Unda mana ko'rishingiz mumkin, o'shanda shaxmat shohdonasi, O'zbekiston gerbi va yuqorida Amir Temur toji ifodalangan shaxmat shohdonasini yasadik. Bu komanda bu o'yladinglarmi yoki siz o'zingiz fikringizni kelgan narsa? To'g'risini aytadigan bo'lsam, mana sun'iy intellekt orqali hammasi. Sun'iy intellektga shu prompt kirgizildi. Zadacha qo'yildi. Menga shu shaxmat shohdonasi gravirovka qilingan. Yo'q, endi shaxmat shohdonasini kim o'ylab topdi? Buni sun'iy intellekt topolmaydi-ku. Sizlar o'zingiz taklifini, men o'zim taklif berdim. O'shani formasini o'zi sun'iy intellekt o'zi yasadi. Dizaynini sun'iy intellekt orqali chiqardik. Va faylini ham sun'iy intellekt orqali tayyorladik. Shu orqali yasab topshirdik. Salkam 1 kiloga yaqin kumush 17 santimetrlik o'shani yasab topshirdik. Uni topshirish jarayonida ham yasagunimizcha ham hayajonli daqiqalar bo'ldi. Topshirayotganimizda ham men o'zlari ham ko'rib, xursand bo'lib kutib oldilar, qaradilar. Bu anaqaga o'zing yasadingmi deb so'radilar. Ha, o'zim yasadim. Qancha vaqt ketdi uni yasashga? 2 haftada yasab. 2 haftada. Xo'sh, kelajakda nima o'zingizga rejalar qo'ygansiz? Rejalarimiz, xudo xolisa, mana korxonalar ko'paydi. Bunda endi sotuvchilarni tarbiyalash degan maqsad turibdi. Endi mana korxonalarda bilishingiz mumkin, optoviy продажа, optoviy sotuv hamma yoqda, mana lom birja bahosidagi lom ustiga qanchadir misol 5%, 10% yo'kida qo'yib savdoni oshirishyapti. Endi mana zargarlik sohasi bu 5% yoki 3% bilan cheklanib qoladigan hunar emas, ishlab chiqaruvchi korxona emas, balki endi sotuvchilarni, dizaynerlarni tarbiyalashni maqsad reja qilib turibmiz. Shu o'quv markazida yoshlar, ayollar, mana qizlar kelishsin, o'zini brendini tashkil etsin, o'zini dizaynini yaratsa, mana sun'iy intellekt orqali yozga, qishga, kuzga, bahorga kolleksiyalarni yo'lga qo'yib, o'sha dizaynlarni korxonalarga ishlab chiqarishga bersin, olib sotuvini qilishsin. Shu maqsadda, shu niyatda xudo xolisa o'zini brendini tashkil etadigan va jahon bozoriga chiqa oladigan onlayn savdo orqali va shu borib chet el davlatlarida va o'zini korxonasi, magazinini tashkil etadigan yoshlarni tarbiyalashni niyat qilib reja qildim. Zo'r reja qilibsiz. Aytamanki, o'sha 2017-yilda degan bir yosh bola, hali bir 10 qadam oldinga qarab turgan odamni hozir yana ko'ryapman. Sizlar hozir shu 5-6 qadam, 10 qadam oldinga qarab turib, bu tarafini o'zi o'ylayapsiz, chunki ko'pchilik o'ylaydi, hali u darajaga kelmadik, hali chet elga chiqib sota olmaymiz degan fikrda bor. Xudoga shukr, lekin ko'pgina korxonalarimiz mana ko'rgazmalarga chiqishdi, chet ellarga aylanishdi. Ularning foydasi nima bo'ldiki, ularning miyasi ochildi. Ularning dunyoqarashi ochildi. Oldin masalan qanaqadir qo'rquv bo'lib, men qanaqa qilib Turkiya bilan yoki boshqa davlat bilan o'z bizani buyumlarni O'zbekistondan boshqa aholi ko'rmaydi ham, yoqtirmaydi ham deb o'ylashi mumkin. Gap bu yerda meni fikrimda faqat buyumda emas, o'sha buyumni qanaqa обработка qilishdi. Dizayn, model xohlagancha bo'lishi mumkin, lekin uni ishlov berish, unga chiroy berishda eng asosiysi o'shanda. Chunki bizning modellar chet elda o'tmasligi mumkin, lekin bizning ishimizni chet elda kerak bo'lishi mumkin. O'sha qanaqa ishlov berishimizga. O'shanga eng yaxshisi bo'lgani o'sha 4 ta, 5 ta korxona, 10 ta korxona, bularning saflari ham ko'payyapti. Ular dunyoqarashi ham kengayapti-da. Bo'ldi, chet elga chiqib sota olamiz deyishyapti. Xudo xolasa mana shu yillar oxirigacha ham bir nechta biznes missiyalar mo'ljallab qo'yganmiz. Biznes missiyalarni o'sha katta wholesaler, retailerlarga borib turib, o'zimizning ishimizni taqdim qilamiz. Albatta siz aytayotgan yo'nalish ham bo'ladi, lekin bu brend yaratish, naqshlarga aytmoqchi, siz bitta bir qadam emas, bir 5-6 qadam oldinga qarayapsiz, kerak bo'ladi.
Chunki sizlar kelajagiga kadrni tayyorlab berishingiz kerak bo'ladi. Kelajagiga kadr tayyorlab berish uchun sizlar o'sha kelajakni ko'ra bilishingiz kerak. Men juda xursandman kelajakni ko'ra bilayotganingizdan. O'zi nima sababdan bu shu 16-17 yoshingizda mana shu ishga qo'l urmoqchi bo'ldingiz? Shu yo'nalishda bo'lganimizga mana Milliy hunarmandchilik astronom kollejini bitirganmiz, tamomlaganimizdan keyin ishlab chiqarish, zargarlik korxonalariga kadrlar yetkazib berish, keyin o'quvchilar bilan birgalikda bu akademiya shu zargarlik kurs bo'lgandan keyin o'quvchilar bilan birga malaka oshirish, o'sha kursni ichida yengilliklar yaratish, laboratoriya sifatida har bitta ishni yengilligini yaratib, bilmagan ishlarni o'sha laboratoriya orqali o'rganib ishlab chiqarib, uni ishlab chiqaruvchilarga tatbiq etish niyati bo'lgan. Shu maqsadda o'zi to'g'risini aytsangiz, savollarım juda ko'p sizga. O'shancha ketma-ket sekin berib ketaveraman. Chunki qiziqarli joylari bor, bir-biriga zid bo'ladigan joylari ham bor. Xo'p, demak, siz zargarlikka sizni nima deydi, ajdodlaringiz, ya'ni oilaviy kasb emas, bu kasb-hunar kollejida o'qib turib, o'sha yerdagi bu zargarlik kasbiga mehr qo'yib, qiziqib ketgansiz. Shunaqa. Tushunarli. Xo'p, bu bitta savol. Endi yosh bo'lgansiz, lekin zargarlarning o'sha paytdagi hayotini ko'rgansiz-ku. Shunaqa ko'rganmiz. Qanchalik rasmiy ularga nisbatan qanaqa munosabatda bo'lishayotganligi. Allohga shukr, mana muhtaram prezidentimizni 2017-yildan boshlab qo'llab-quvvatlashni boshladilar. 180 gradusga umuman ahvol, shart-sharoitlar o'zgarib ketdi. Shu bo'yicha nima deb o'ylaysiz? Qanaqa qilib o'sha paytda 2016-2017da hali o'zgarishlar bo'lmagan, o'sha eski ahvol, o'sha yerda qanaqa qilib zargarlarni o'qitmoqchi edingiz? Nima keragi bor edi? Mana bu paytda hamma ishlab chiqaruvchilar zargarlar bekitinchi ishlagan faoliyatda. Misol ishlab chiqaruvchi, endi biz ham zargar bo'lganmiz, shogird bo'lganmiz, ishlab chiqarish korxonalarida ham bir-ikki ishlab ko'rganmiz, malaka oshirganmiz. Hamma faoliyat bekitinchi bo'lgan. Agar podvolda ishlashgan, ham shkop ichidan kirib bekitinchi ishlab ish olib borishgan. Ya'ni eshikni o'rniga shkopni ichidan kirib bekinib borishgan. Shpionlar qayerda deydi shunaqa bo'lgan. O'sha sababli begonani ishga olishmagan. Zargarlik korxonalari begonani ishga olmagandan keyin, tilla va qimmatbaho metal bilan shug'ullangandan keyin, begonani ishga olmagandan keyin bu soha potensiali qanaqa, ishlab chiqarish daromadi qanchaligini yaqinlariga ham bekitishgan. Korxona egalari, korxona ta'sischilari, zargarlar qanchalik imkoniyati borligini yoshlar ko'rib katta bo'lmagani uchun ham bu soha daromadi qanaqaligini bilmaganligi uchun ham bu sohada ancha oqsoqlanish, keyin reklama masalasida juda qiyinchilik bo'lgan. Mana o'sha paytda 16-yilgacha bo'lgan davrda zargarlik sanoat tashkil etilishidan oldingi davrda litsenziya masalasi, proba asli darajasini belgilash va qimmatbaho metallarni davlatdan, birjadan olish masalalari juda umuman imkonsiz bo'lgan edi. Bu narsalarning yechimini qilib berdinglar. O'shandan keyingina mana hamma ishlab chiqaruvchi korxonalar mana podvoldan o'sha bemalol zargarlik korxonalariga, mana zavodlarga o'tishdi. Mana bemalol o'zligini brendini tashkil etishdi. Mana hozir eshitib xursand bo'lamiz. $200 million eksport bo'lishini shartnomalar tuzib berishyapti. Bundan juda ham xursand bo'lib kelyapmiz. Mana hozirda 1000 ga yaqin korxona ochilibdi, tashkil etilibdi. Ularda 1000 dan ziyod mana zargar mutaxassis kerak deyishyapti. Turkiyadan kelishyapti mana ishchilar, zargar mutaxassislar, mana Ozarbayjondan kelishyapti. Mana boshqa bir necha davlatlardan, Italiyadan mana eshitdik kelayotgan mutaxassislarni. Ana endigi navbat bizani O'zbekistondan shu mutaxassislarni yetishtirib chiqarish va korxonalarga joylash. Mana o'sha mutaxassislar amaliga 35-40 milliondan kamida oylik olishyapti. O'sha narsani nima bizdan yoshlar oladi, xohlasa. O'sha maqsadda bu zargarlik o'quv markazi tashkil etilgan. Tushunarli. Xo'p, qarang, gapingiz juda to'g'ri. Hozir menga zargarlik korxonalari murojaat qiladi-da, menga ishchilar kerak. Ishchilar hech bo'lmasa zargarlik o'zi nimaligini tushunchasini, boshlang'ich bilimni olgan odam bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Qolganini o'rganib ketardi degan narsa bo'lyapti. Xo'p, sizni akademiyangizga keladigan bo'lsak, o'sha akademiyangizni faoliyati bilan tanishtirib berasiz. Qachon tuzilgan, qancha filiali bor, maqsadi nima, qayerdan o'qiydi? Zargarlik o'quv markazi bizda
2016-yildan beri 15 mayda tashkil 16-yilga qadar litsenziya, masalan, litsenziya olib, shu tasdiqnoma olib faoliyat boshlangan. Bu litsenziya o'quv dasturi kollej, Milliy hunarmandchilik kollej qoshidagi davlat dasturi bo'lgan. Shu dasturni biz nodavlat ta'lim muassasasi qilib tashkil etganmiz. Bunda o'quvchilarni malakasini oshirish, qayta tayyorlash va qisqa muddat ichida shu boshlang'ich zargarlik maktabi orqali shu bazaviy ko'nikmalarni olishsa, qolgan yil davomida, 1 yil, 2 yil davomida o'zligi mustaqil faoliyat orqali malakaligini oshirishligi mumkin bo'ladi yoki-da korxonalarga biz tavsiya berib yuboramiz. Mana hozirgi kunda 1000 ga yaqin o'quvchimiz bitirdi. Bunda Osiyo davlatlaridan ham o'quvchilarimiz bo'lgan. Rossiyadan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Turkistondan mana kecha kunduzda kelib o'qib bitirib ketgan o'quvchilarimiz bor. Va mana bu dastur orqali biz yaqindagina eshitib xursand bo'ldik. Bizani 18 yoshli o'quvchimiz Londonda shu akalar o'sha yerda istiqomat qiladilar. Londonga borganlarida zargarlik korxonasini qidirib, o'sha bizada bitirib chiqqanlardan keyin zargarlik korxonasini qidirib, o'sha yerda bizning sertifikat diplom orqali zargarlik korxonaga shartnomaga qabul qilinibdilar. Bundan biz ham juda xursand bo'ldik. Xo'p, endi savollar sizga yana gapirgan sari savollar ham chiqyapti. Xo'p, demak, sizlarning sertifikatingizda bu O'zbekistondagi tugallamagan oliy yoki hunarmand nima beradi? Diplom berasizlarmi, sertifikat berasizlarmi? Uni kuchi qanaqa? U nima bilan tenglashtiriladi? Men tushuncham bo'yicha hozir 9 sinfgacha o'qish bo'ladi, 9dan keyin 12gacha o'qish bo'ladi, 12dan keyin bironta institutga bakalavrga kiriladi, bakalavrdan keyin magistr va boshqa maqsadlar. Sizlarning sertifikatingizda o'qishinglar mana shu zanjirni qaysi tomonida to'xtaydi? Kirgan. Kollej, ya'ni 9dan 12gacha, 9-sinfdan 12-sinfgacha bo'lgan. 9, 10, 11, 12ga, to'g'rimi? Demak, o'sha qismini yopib beradi. Sizda o'sha bu nima deyiladi? Mutaxassislikni belgilovchi diplom bo'ladi. Bitta tarafi o'zbek tilida, ikkinchi tarafi ingliz tilida yoziladi va zargarlik daraja belgilanadi bizda. Ya'ni bu bilan u o'sha ishga bemalol chiqib ishla oladi. Xuddi shu. Xo'p, qancha vaqtga qanaqa kurslar bor? Qancha vaqt o'qish kerak? Nima qilish kerak? Endi to'liq yoki sizga o'qishga kirish uchun nima talablar bor? Qanaqa minimal talablar bo'lsa kerakdir. Va yosh bo'yicha qaysi sinf tugatgan bo'lish kerak yoki boshqa narsalar. O'shalar bo'yicha aytib bersangiz? Shunaqa, endi oldin boshida tashkil etganimizda 16 yoshdan yuqorilaydi o'quv dasturimiz bo'yicha. Hozirda mana endi 12 yoshdan, 13 yoshdan qabul qilishdik. Nimagaki yoshlarimiz shu hunarni sinab ko'rsin, yasab sotib ko'rsin, savdoni shu tadbirkorlikni his qilsin o'zi, ham maktabni bitirgunicha bitta qo'lida hunari bo'lsin degan dastur orqali mana prezidentimiz tashabbuslari bilan shu yo'nalishda ham dual ta'lim masalalarini olib borishga harakat qilib kelyapmiz. Bunda mana 13-16 yoshli o'quvchilarni hozir qabul qilyapmiz va undan tashqari zargarlik mutaxassisligi bo'lgan, lekin diplom va sertifikat bo'lmagan mutaxassislarga imtihon asosida malakasini baholab diplom beramiz. Bir tizim o'ylab topsizlar. Nimaga o'tganim hozir ota-onalardan bittasi o'sha 12, 13, 14, 13 yoshdan 16 yoshgacha o'zi eng xavfli bir period bo'ladi bolalarda, o'g'il bolada ham, qiz bolada ham. O'sha paytda bolalar yoki ko'chada yoki o'sha internet klublarda yoki yana qayerlardir shubhali joylarda yurgandan ko'ra, undan ko'ra sizga kelib shu narsaga qiziqib ishlashni boshlasa, aminmanki ijodkor, mehnatkash odam shunga mehrini qo'yadi. Chunki zargar ham hammasi bo'la olmaydi. Bunga ichki nimadir, mahoratmi, nimadir, iste'dodmi, o'zida shu narsaga naqa bo'lish kerak, intilish bo'lish kerak, xohish bo'lish kerak. Bu Alloh tomonidan berilgan bitta bir demak, ota-onalarga bitta maslahat, bolalarni o'sha bo'sh qoldirgandan ko'ra, Sultonmurod telefonlarni hammasini qoldiramiz. Bolalar beringlar, mana yoz paytida darslarni o'qib ko'rsin, borib ko'rsin, qiziqsin. O'zi zargarlar jamoasi bir qiziqarli jamoada. Chunki u yerda Sultonmurod aytganlaridagi
tili bilan, boshqa narsalar bilan bog'liqlik joylari bor. U yerda halollikni, adolatni va boshqa mehnatkashlikni o'rgatadi. O'shanga bolalarga maslahat beraman, mana shunaqa markazlarga berib bersanglar va undan keyin kelajagiga ham bu bitta qadam bo'ladi. Bu balkim institutga kirar yoki boshqa joyga kirar, bu narsa bo'ladi, lekin bu balki kelajagida bo'lib qoladigan narsa. Xo'p, juda yaxshi. Endi 1000 ga yaqin o'quvchilar chiqardim dedingiz. Ular chet el davlatlaridan kelishgan. Qaysi davlatlardan va nima uchun bizga kelyapti ular? Endi Instagram tarmog'i orqali baribir reklama joylaymiz, o'shandan ko'rib, qiziqish bildirib, endi Osiyo davlatlarida O'rta Osiyo bo'yicha zargarlik bo'yicha O'zbekiston hozir birinchi o'ringa chiqdi deb ko'ryapmiz, qarayapmiz. O'shaning uchun eksport masalasi, ishlab chiqarish masalasi bo'yicha birinchi o'rinda turibdi deb o'ylayman, bu meni fikrim. O'shanga bu sohani bizda akademiyada zargarlik o'quv markazida universal ta'lim bo'lganiga, qo'l mehnati filigran turdagi ishlar, 25 xil turdagi to'qiladigan zanjirlar qo'l mehnati orqali va zargarlik sohasidagi ishlab chiqarish, quymakorlik, uzrelar, har xil taqimchoqlar hammasi shu bitta dastur ichida joylangani uchun bitta joyi o'zida hammasini o'rganib chiqib keta olarkanman degan qarash bilan kelib shu Osiyo davlatlaridan ham kelib o'qib, o'rganib chiqib ketishyapti. Tabiiy savol, qarang, tug'ilyapti menga. Endi ana tuzilgan ro'yxatdagi savollardan tashqariga chiqib turamiz. Xo'p, siz bu yerda hammasini qo'l mehnati bilan ko'rsatib beryapsiz. Lekin zargarlik boshqa sanoat tarmoqlaridagi o'tgan avtomatizatsiya, mexanika, ya'ni оборудование bilan ishlash ham boshlandi. Bu necha yil oldin boshlangandi. Boshquruvchilar prezidentimizni qo'llab-quvvatlaganlaridan keyin bu sanoat tarmog'i ham rivojlanishni boshladi. Albatta, rivojlangandan keyin o'tda texnologiya ham, оборудование ham, texnika ham, boshqa narsalar ham bilim ham kirishib boshlaydi. Hozirgi paytda bitta odam bitta stanokda o'sha tsepочкani, zanjirni o'zi necha kilometrlab o'qib tashlashi mumkin. Xo'p, sizga savol. Xo'p, hozirgi paytda bu qo'l bilan mehnatni, shu zargarlik buyumni ishlab chiqarishni, qo'lda uzorlarni qilish, naqshlarni berish, telegram bilan bu mashaqqatli ishda. Bir tomondan kirishib mehr bergan odamga bu juda maroqli ish, lekin chetdan qarab turgan odamga shuncha narsani qancha vaqt ketkazib, hali ko'zini nurini to'kib ishlaydi deganda va oddiy avtomat narsalar ishlayotgan paytda bular nima keragi bor bilan bunga o'qitishi degan savol tug'iladi. Qo'l mehnati bilan texnikani farqini aytadigan bo'lsak, qo'l mehnati bu yagona eksklyuziv yaratiladi va texnikada bo'lsa minglab, millionlab ishlab chiqariladi. O'shanga qarab bu mahsulotning qadri belgilanadi. Zargar mutaxassis, zargar bo'lmoqchi bo'lsa, shu zargarlik korxonada yoki ishlab chiqarish qilmoqchi bo'lsa, birinchi qo'l mehnati orqali ishi qadrini, mehnatini bilsagina texnikani bemalol foydalanadi va ishlata oladi, ishlab chiqara oladi. O'shandagina yaxshi va qadrli yana ham ijod uyg'unligi bo'ladi deb o'ylayman. To'g'ri. Demak, aytmoqchi bo'lganingiz, har bitta zargarlik buyumini ichidan olib o'tish kerak. Ichidan olib o'tish albatta taktilni, o'sha qo'li bilan, ko'zi bilan o'sha ijod qilish kerak. Ijod qilgandan keyin albatta u o'sha texnologiyalar, laboratoriyalar faqatgina o'sha har bitta zargari ichidagi mahoratini, bilimini yanada kuchliroq qilib berishi mumkin-da. U nimadirdi? Bitta bir kuchli forsirni mashinaga qo'yishadi-ku, nitro. O'sha nitroga o'xshagan narsa-da. Eng zo'ri o'zi motor yaxshi bo'lishi kerak, mashina yaxshi bo'lishi kerak, bu yerda zargar o'zi zo'r bo'lishi kerak. O'sha nitroni qo'yib berishadi, texnologiyalarni u gazini bosib uchib ketadi. Xo'p, endi ana yigitga qaytamiz. Angliyada ishlayotgan. Kim u? Xayrli qiz bolani. Xayrli necha yil o'qidi, necha yoshda keldi? Qisqagina qilib ular 16 yoshli o'quvchimiz bo'lganlar, birinchi tashrif buyurganlarida. Toshkent shahridan shu E'zoza degan o'quvchimiz. Qanaqa qilib qiz bola zargarlikka kirmoqchi bo'ldi? Bu o'zingizga qiziqarli bo'lgandir u, to'g'rimi? O'zi asosan 10 kishidan 5 kishi ayollar qilishyapti bu sohada, chunki bu dizaynerlik mahorati, bu ijodkorlik qilinadigan kasb bo'lgani uchun ham qizlarga, ayollarga bu soha qiziqarliroq. Mana hozir korxonalarni oladigan bo'lsak ham
ko'p ish o'rinlarida ayol zargarlar ham ishlashyapti. Mhm. Holatni ko'rsatsak bo'ladi.